Assalomu alaykum. Shu kunlarda O'zbekistonda 3 nafar advokat ayol hibsda saqlanmoqda. Bu voqea haqida ilgari sizga gapirib bergan. Advokatlarning hibsga olinishi nafaqat O'zbekistondagi, balki chet ellardagi advokatlar uyushmalarini ham tashvishga soldi. Chunki xizmat vazifasini bajarayotgan advokatlarning qamoqqa tashlanishi bu ilgari hech qachon kuzatilmagan hodisa edi. O'zbekistonlik mashhur va taniqli advokat Sergey Mayorov bu voqeani nonsens deb atadi. Chet ellik advokatlar o'z uyushmalari orqali respublika rahbariyatiga, mamlakat ichki ishlar hamda prokuratura tashkilotlariga murojaatlar kiritishdi. Biroq murojaatlarning barchasi qumga singigan suvdek badar ketdi. Hozirgacha birorta tashkilot hibsdagi advokatlar haqidagi murojaatlarga javob bergani yo'q. Ochig'i men bunga hayratlanganim ham yo'q, chunki O'zbekistondagi tashkilotlar murojaatlarga kamdan-kam holatlarda javob beradi. Hibsga olingan advokatlar kimlar edi? Ular nima uchun hibsga olindi? Advokatlarni berkitib qo'yish kimlarga kerak edi? Bugungi ko'rsatuvimizda mana shu savollarga javob topishga harakat qilamiz. Demak, hibsga olingan advokatlar kimlar? Ular Imomova Barchinoy, Qurbonova Feruza va Oqilova Nozima. Uchalasi ham o'z ishining ustasi. O'zbekchasiga aytadigan bo'lsak, ushlagan joyini qo'yib yubormaydigan darajadagi dadillikka ega bo'lgan advokatlar. Uch nafar advokat Megatek Auto MTJ ishi bo'yicha ichki ishlar organlarining, aniqrog'i Ichki ishlar vazirligi tergov departamenti podpolkovnigi Nargiza Hajibayevaning qaroriga asosan g'alati ayblovlar bo'yicha qamoqda ushlab turilibdi. Qamoqda qolayotgan advokat ayollarning hamkasblari va ularni yaxshi bilgan adliya xodimlarining ma'lumot berishlaricha, ularga qo'yilgan barcha ayblovlar soxta va buyurtma xarakteriga ega. Ular haqida gapirar ekanmiz, bo'lib o'tgan ishning tarixiga bir nazar tashlaymiz. 2021 yılda Ichki ishlar vazirligi tergov departamenti tergovchisi Nargiza Hajibayeva reyderlar hujumiga uchragan shaxslar va tashkilotlarga huquqiy yordam ko'rsatib kelayotgan 3 nafar advokatni jinoyat ishlarida ishtirok etishdan chetlatgan edi. O'sha paytda tergovchining bu harakatini boshqa advokatlar noqonuniy deb baholashgan edi. Hibsga olingan advokatlarning o'zlarini himoyasida bo'lgan shaxslar va tashkilotlarning manfaatlarini juda kuchli himoya qilib kelishgan va barcha sud ishlarida shu paytgacha g'olib bo'lib kelishgan. 3 nafar advokat ayol Barchinoy, Feruza va Nozima kasbdoshlarining aytishlaricha Megatek avto korxonasi va boshqa firmalarning manfaatlarini himoya qilishda Ichki ishlar vazirligini biror bir dalil isbotlar bilan mustahkamlanmagan, faqatgina cho'ntakbop guvohlarning yolg'on ko'rsatmalariga asoslangan ayblovlarni kuchli argumentlar bilan har doim yo'qqa chiqarib kelishgan. Ya'ni advokatlar doimiy ravishda tergovchilar qo'ygan ayblovlarni asossizligini isbotlab kelishgan va tergovchilarning ishlariga yuzaki yondashuvi, mansab va vakolatlarni suiiste'mol qilishi va qonunchilikni qo'pol ravishda buzish holatlarini fosh etishga muvaffaq bo'lishgan. Hibsga olingan advokatlardan biri Qurbonova Feruza bir qancha sudlarda reyderlar hujumiga uchragan firmalarni mohirlik bilan himoya qilgan. Masalan, Megatek avto korxonasi manfaatlarini himoya qilish jarayonida advokat Feruza Qurbonova jabrdiyda sifatida da'vogar bo'lgan Odina G'ofurjonovaning vajlarini barchasi yolg'on ekanini isbotlab bergan. Muzaffar Ergashevning onasi Odina G'ofurjonova o'z arizasida "Ukam Ibrohimjon meni aldab bo'sh varaqlarga qo'l qo'ydirib firmani mendan tortib oldi" degandi. Uning ana shu arizasi sababli butun boshli korxonaning faoliyati to'xtatildi. Omborlar pechatlandi. Sud jarayonlari boshlanib ketdi. Advokat Feruza Qurbonova suddan qo'l yozuvi ekspertizasini o'tkazishni talab qildi. Ekspertiza imzolar bo'sh varaqqa emas, matn yozilgan varaqqa qo'yilganini tasdiqladi. Bundan tashqari, da'vogar Odina G'ofurjonovaning imzo qo'yish chog'ida aqli o'zida bo'lmaganligi to'g'risidagi vajlarni ham advokat Feruza Qurbonova yer bilan yakson qildi. U o'zini bemor ko'rsatgan da'vogar Odina xolaning ahvolini baholash uchun
psikiyatrik ekspertiza ko'rigi tayinlanishini suddan talab qildi. O'tkazilgan psikiyatrik ekspertiza Odina Hoji G'ofurjonovaning muhim hujjatlarni imzolash vaqtida butunlay sog'lom ekanligini isbotladi. Muzaffar Ergashevning onasi Odina G'ofurjonova sudlarda o'zining yolg'on ko'rsatma berganini isbotlovchi bunday faktlar borligi haqida albatta turli nashrlarga bergan intervyularida sukut saqlaydi. Mana G'ofurjonova Odinaxonni kasallik tarixi. E'tibor beriladigan bo'lsa, G'ofurjonova Odinaxon pozvonochnikida grija bo'lganlik holati bo'yicha operatsiya bo'lgan. Ushbu kasallik tarixini sanalariga qaraydigan bo'lsak, oldi-sotdi shartnomasi tuzilishidan, ya'ni 2019-yil may oyidan 1 oy avval, ya'ni 2019-yil aprel oyida operatsiya bo'lganlik holati ko'rsatib o'tilgan. Mana xatti-shinoslik ekspertizasi o'tkazilganligi to'g'risidagi xulosa. Ushbu xulosaga qaraydigan bo'lsak, G'ofurjonova Odinaxon oq qog'ozlarga emas, balkin matn tushirilgan hujjatlarga imzo qo'yganligi ekspertiza xulosasi bilan to'liq tasdiqlangan. G'ofurjonova Odinaxonni kichik ukasi G'ofurjonov Ibrohimjon Megatek avtokorxonasiga 2006-yilda ta'sischi sifatida kirib kelgan. 2019-yilga qadar ta'sischi sifatida faoliyat yuritgan. Korxonani barcha faoliyatlarida to'liq ishtirok etgan. Sog'liqni saqlash vazirligi Respublika klinik ruhiy shifoxonasi ekspertlari tomonidan o'tkazilgan sudga oid ambulator psixologik psixiatrik ekspertizasini 6-sonli xulosasiga ko'ra G'ofurjonovada surunkali ruhiy kasallik yoki aqli zaiflik bo'yicha aziyat chekmasligi bu uning jinoiy hodisalarni mazmunan idrok etish qobiliyatidan dalolat berishi. Shuningdek, tadqiqot davomida unda psixologik patologiya aniqlanmaganligi ko'rsatilgan. Qamoqqa olingan hamkasblari haqida fikr bildirgan boshqa advokatlar, ular ichki ishlar vazirligiga ma'qul kelmaydigan, og'zini yopib bo'lmaydigan advokatlardi, deyishdi. Advokatlarning aytishlaricha, Barchinoy, Feruza va Nozima tergovning poyafzaliga kirib qolgan tosh singari tergovning aybsiz odamlarni bo'yiniga hech bir to'siqsiz ayblarni ilib qo'yish ishlariga xalaqit berishgan va tabiiyki bu tergovning asabiga o'ynagan. Oqibatda Ichki ishlar vazirligi tergov departamenti tergovchisi Nargiza Hajibayeva qo'lidagi ruchkasini bitta harakati bilan ishdan chetlatilgan advokatlarni jinoiy guruh tarkibiga kiritib qo'ygan va ularni panjara ortiga tashlagan. Bu bilan 3 nafar advokat tergov departamenti xodimlarining noqonuniy va jinoiy harakatlari haqida oshkora fikr bildirish imkoniyatidan mahrum qilinadi. 6-iyun kuni Barchinoy Imomova hamda Oqilovalarning uyida tintuv o'tkaziladi va ularni darhol Ichki ishlar vazirligiga tergovga olib kelishadi. Ular haligacha o'sha yerda ushlab turilibdi. Advokat Feruza Qurbonov esa Ichki ishlar vazirligiga tergovga o'zi borgan va o'sha yerda hibsga olingan. Shunday qilib Hajibayeva barcha huquq me'yorlarini advokatura to'g'risidagi qonunni buzgan holda Bosh prokuratura va Toshkent viloyat prokuraturasi resurslaridan foydalanib 2022-yilning 8-iyun kuni 3 nafar advokatni hibsga olish to'g'risida sud qarori chiqarilishiga erishadi. Shunisi qiziqki, bungacha ushbu advokatlarni na guvoh, na ayblanuvchi sifatida biror marta tergovga jalb etishmagan edi. Darvoqe, Imomova bo'yicha Hajibayeva naq 2 marta sud qarorini oladi. Dastlab sud dalillar yetarlicha bo'lmagani uchun sanksiyani rad etadi. Shundan so'ng Hajibayeva siz 1-2 qog'ozlarga imzo qo'yas xolos deb Barchinoy Imomovani Ichki ishlar vazirligiga chaqiradi. Va o'sha yerda unga takroran ayblov e'lon qilib, bu safar uni hibsga olish to'g'risida sud qarorini chiqartirishga erishadi. Shunday qilib Ichki ishlar vazirligi Hajibayeva timsolida o'ziga ma'qul bo'lmagan advokatlardan qutulishni yangi mexanizmini yaratadi. Toshkent shahar Yakkasaroy tuman sudining hibsga olish to'g'risidagi qaroridan keyin Barchinoy Imomova darhol apellyatsiya beradi. Ammo sud yig'ilishi noma'lum sabablarga ko'ra ortga surilaveradi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, sudlarni ortga surilishida tergovchi Hajibayevaning qo'li bor. Adliya sohasidagi manbalarimizning aytishlaricha, tergovchi Hajibayeva o'ziga ma'qul bo'lgan va tergov versiyasini qo'llab-quvvatlaydigan sudyani izlamoqda xolos. Tomoshabinlar e'tiborini yana bir narsaga qaratmoqchiman.
Bizim kolumuzda mavcut bulgen Hacıbay ve ilgari sürüyetken ayıplonun fabulası. Oşa matni işleri yakında Olmazor sudda körülgen kampanyalarının bugünkü günde hükümlü kütüyetken ayıplanıcı hadımları ve ilgilerine koyulgen ayıplonun matli bilen aynen bir hıl. Sud yakın arada özünün adalatlı hükümünü çıkarışke umut kalamız. Başkaça etken de Hacıbay ve özünü uruntırıp oturmasını için huddu öşe ayıplolar ve öşe maddeler ve öşe zararını şun dakikana köçürüp alıp onge yangi iştirakçilerin ismi şariflerini tırk egen ve yangi cinayet işige yangi rakam beri koyak egen. Bu yerde hiç kendi yangi gap yok. Öşe usul ve öşe tutuluksuz ayıplolar. Hıbıskı alış doğrusundaki kararda advokatlar şunindeki ambar binaların nakanuni egellep alışta ham ayıplanmakta. YouTube'daki bazı kanallarda advokatlar omborxonalardagi mahsulotlarni noqonuniy olib chiqib ketishi yapti degan tushuncha beradigan video kadrlar ko'rsatilmoqda. O'sha kadrlarda bugun hibsda o'tirgan advokatlarni ko'rishimiz mumkin. Shu videolarni biz tomonimizdan zomonlik reyderlar deb atalgan guruh o'z foydalariga ishlatishga urinib ko'rishdi. Aslida bu video kadrlar mulkdorlarning qonuniy huquq va manfaatlarini himoya qilish jarayonidan boshqa narsa emas. Advokatlar ishtirokida ombor binolarining noqonuniy egallab olinishi sifatida talqin etilayotgan video materiallarda nima uchundir o'sha paytda advokatlarning qo'lida omborlarni ochib kirishga qonunan ruxsat berilgan sud qarorlari mavjud bo'lgan haqida lom-lim deyilmagan. Omborlarni ochib kirish paytida advokatlarning qo'lida hamma hujjatlar mavjud bo'lgani, reyderlar tomonidan g'alamislik holatlari sodir etilishini oldini olish maqsadida o'sha advokatlar 102 raqamiga qo'ng'iroq qilib, chaqirtirgan huquq tartibot idoralari, Ichki ishlar vazirligi va Milliy gvardiya xodimlari ishtirok etishgani haqida ham bir og'iz gapirilmayapti. Shuningdek, o'sha kuni omborxona hududida bo'lgan guvohlarning aytishlaricha, Muzaffar Ergashev tomonidan sportchilarga o'xshagan bir nechta mushakdor yigitlar olib kelingan va ular omborlarning darvozalari oldida qator bo'lib turib olishgan. Ular omborga kirish uchun bo'lgan har qanday harakatga to'sqinlik qilishgan. Muzaffar Ergashev va Usmon G'ofurjonovlarning o'zlari ham o'sha yerda bo'lishgan va kameralarga tushib qolmaslikka uringan holda o'zlarining homiylariga qo'ng'iroq qilish bilan band bo'lishgan. Ular o'z nastavniklaridan militsiya va Milliy gvardiya xodimlarini omborxona hududini tark etishda yordam berishini so'rashgan dedi biz bilan suhbatda o'sha yerda bo'lgan xodimlarni biri. Organ xodimlari omborxona hududidan olingan zahoti yollanma sportchilar ayol advokatlarga qarshi erkin harakat qilishni boshlab yuborishardi deydi yana o'sha xodim. Şurap çıkışım mümkün. Başka vapurosunuz, başka vapurosu yani. Ders kenarında oturup, eşit oturdum. O zaman şu siz kitmetri, hakaratan buluşu mümkün, skandalan buluşu mümkün, kitmetri. Bana tezrak atmayın, ben yani başka hiçbir şey. Doğru çakırdım. Yok ki. Eşit durayım ben. Yine bir tazı zayıf göçüştüm ben. Ben bütün soğukla oturamıyorum ben şunun için. Ben sizi çöndüm. Lekin bize giyen bize pasnısı bize giyen tamirleşti kiriydi. O sen çün bulanı çıkar var ya, bir gene şahslarını. Bize giyen dostluk gibi yaşadık. Ben vabşi kuralım ya dedi. Vabşi kuralım. Sizlerin çakırdığım bir yüzükünü şu bakana da kırdık. Vabşi yapmadı bir zarar. Bu mal mülkünüzü yine ait olmam. Bu teyiz dinlerseniz op çıkış. Başka kılıç bu derseniz bize aralaşmış işimiz. Hoppa bugün nasyonallik vardiyanı çakırdık. Nasyonallik vardiyanı çakırdık. Ona kadar ben dostum. Bana hazır yana kırıp getu asılı yana kanalımızda tavarımızda. Dostum kere yan tavarımız bu içi bile kırıp getu asılı. Siz gitmeyin. Hop tezine kalkılıyla ben. Bana karim bile çıkıp getse o şanda kalp oladı. Alo. Zam kırsak oladı mı? Evet, cancı altı yaptım. Anaqa tur sekretni gaplama. Bittasi skvartmani, bittasi molmani ki olib chiqsang, u bol chiqsang, bu qilaman. Bu dalillarni tekshirib ko'rish juda oson. Masalan, 102 ga qo'ng'iroq qilinganmi? Chaqiruvni kim qoldirgan? Uni qaysi xodim qabul qilgan? Voqea joyiga chiqqan naryaddagilarning ismi shariflari bormi? Nima uchun Milliy gvardiya xodimlari ham bo'lishgan u yerda? Ular obyektni qo'riqlash uchun kim bilan shartnoma tuzgan? Mahsulotlarning qonuniy egalari nimadan tashvishga tushishgan? Obyektning Milliy gvardiya xodimlari tomonidan qo'riqlanishiga aslida ehtiyoj bormidi?
advokatlar huquq-tartibot idoralari xodimlariga qanday hujjatlarni taqdim etishgan? U yerda sportchilar nima qilishayotgan edi? Ular qanday asosga ko'ra va nima maqsadda u yerga borishgan? Savollar juda ko'p va bu savollarga tergovchi podpolkovnik Nargiza Hojibayeva javob izlash kerak edi aslida. Bugungi kunda uchala advokat hali ham hibsda ushlab turilibdi. Oradan ko'p vaqt o'tganiga qaramay, tergov harakatlari olib borilmayapti. Advokatlar va qarindoshlarining ayblanuvchilar bilan uchrashishi ichki ishlar tergov departamenti tomonidan keskin cheklangan va qattiq nazorat qilinmoqda. Advokatlarning qarindoshlaridan olingan ma'lumotlarga ko'ra, bugun ularga ruhiy bosim o'tkazilmoqda. Ya'ni ularni tergov izolyatoridan ichki ishlar vazirligiga olib kelishadi, ammo so'roq qilmasdan shu yerda bir necha kun ushlab turib, yana qaytarib tergov izolyatoriga jo'natib yuborishadi. Advokat Imomova Barchinoy shifokorning yordamiga muhtoj. Uning buyragi va tishlari og'rimoqda. Barchinoy bu haqda bir necha marta shikoyat qilganiga qaramasdan, unga yetarlicha tibbiy yordam ko'rsatilmayapti. Barchinoyning advokatlardan olingan ma'lumotlariga qaraganda, tergovchi Hojibayeva birinchi tergov izolyatoridagi hammani qo'rqitib qo'ygan. Barchinoy o'zini qonuniy huquqlarini ta'minlashlarini bir necha bor qat'iy turib talab qilgandan keyin, uni ko'rish uchun qarindoshlari tomonidan yollangan nevrolog Barchinoyning oldiga kirib chiqqan. Qarindoshlarning aytishlaricha, tergov izolyatoriga jangovar ruhda kirib ketgan nevrolog vrach u yerdan xuddi suvga tushgan nondek shumshayib chiqqan. Barchinoy Imomovaning advokatlaridan birining aytishicha, shifokor tergovchi Hojibayevaning nog'orasiga o'ynay boshlagan. Darvoqa, jahon huquq himoyasi amaliyotida mahbusga nisbatan bunday munosabatlar qiynoqqa tenglashtiriladi. O'tgangi ko'rsatuvlarimizning birida Muzaffar Ergashevning Barchinni sotib olishimiz kerak deb ochiq gapirgan audiosini eshitganingiz, hozir o'sha audio yozuvini yana bir bor eshitib ko'ramiz. Barchinni Eshitganingizdek, audio yozuvda Muzaffar Ergashev advokat Barchinoy Imomovaning ortidan poylog'chi detektiv qo'yish haqida ko'rsatma berdi. U bu ishni Ulug'bek Isoqov degan shaxs bilan muhokama qildi. E'tibor bering, hattoki ana shu audio yozuv ham huquq-tartibot organlarining diqqatini tortmadi. Demak, Ulug'bek Isoqov kim? Ulug'bek Isoqov Galactic Oil firmasining direktori.
Bu firma Muzaffarning reyderlik yo'li bilan tortib olgan firmalardan biri. Yodingizda bo'lsa, Grand Ravon Oil firmasining sobiq rahbari Dmitriy Savelyev degani bor edi. Ana shu Savelyev soxta hujjatlar bilan moylash mahsulotlarini aynan shu Ulug'bek Isoqovga sotgan edi. Bu jinoyat sud tomonidan isbot qilingan va Dmitriy Savelyev 6 yillik qamoq jazosiga olgan edi. Savelyev ishi ko'rilarkan sud Ulug'bek Isoqovni qisman ayblab, unga nisbatan yolg'on guvohlik berganlik bo'yicha alohida ajrim chiqargan. Nima uchun biz Ulug'bek Isoqov haqida alohida gapiryapmiz? Chunki bu odam bugun Muzaffar Ergashevning yugurdagiga aylangan. U bugun Muzaffar ko'rsatgan odamlarga nisbatan yana yolg'on guvohliklar berish bilan shug'ullanmoqda. Masalan, yaqinda Toshkent viloyatidagi Interazia Design direktori Nabiyev Abdulla, uning o'rinbosari Nishonov Izzatulla va firma kasri Mingnorova Nargiza hamda Elite Design Plaza firmasining menejeri Abduvohidova Firuza qamoqqa olingan. Bu firmalar moy biznesi emas, aboy, ya'ni devor qog'ozlari biznesi bilan shug'ullanadi. Aboy biznesidagi 4 nafar odamning qamoqqa olinishiga asos boya sizga tanishtirganimiz Ulug'bek Isoqovning yolg'on arizasi. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda Muzaffar Ergashev va uning reyderlar guruhi endi aboy biznesiga ham hujum boshlashgan. Nima uchun bu voqeani esladik? Va qamoqda qolayotgan 3 nafar advokat ayol ishiga bu faktning qanday bog'liq joyi bor? Manbalarimizning aytishlaricha tergovchi Nargiza Hojabayeva 3 nafar advokatga qo'yilgan uydirma ayblovlarni isbotlay olmayapti va ularni yanada ko'proq hibsda qoldirish uchun tergovchi Muzaffar Ergashevning odami bo'lgan Ulug'bek Isoqovning soxta arizasi yordamida advokatlarni yangi jinoiy ish figurantiga aylantirmoqchi. Qizig'i shundaki, tergovchi Hojabayeva Nargiza Ulug'bek Isoqovning Dmitriy Savelyev ishi bo'yicha yolg'on guvohlik bergani uchun jazolanganini negadir e'tiborga olmagan. Va yana shu Isoqovning arizasi bo'yicha 4 nafar xodimni qamoqqa olgan. Savol tug'iladi. Tergov departamenti tergovchisi Nargiza Hojabayeva avval ham o'zining soxta arizasi bilan sudning nazariga tushgan Ulug'bek Isoqovning yangi arizasini ro'kach qilib nima uchun yana 4 nafar xodimni qamoqqa oldi? Bu tergovchiga qonunlarni mensimaslik uchun bunchalik jur'atni kim beryapti? Aslida savollar ko'p va umid qilamizki, odil sudlov hamma narsani joy-joyiga qo'yadi. Qamoqqa olingan advokat ayollar ishi xalqaro e'tiborga tushdi. Bugun bu ish haqida Amerikada, Yevropa hamda Rossiyada gapirishmoqda. Masalan, Rossiya advokatlar uyushmasi bu ishni mukammal tarzda o'rganishni boshlagan. Ma'lumotlarga qaraganda, ular ish bo'yicha O'zbekistondagi hamkasblariga so'rovlar jo'natishgan. Biroq, shu paytgacha ular birorta so'rovlarga jo'yali javob olishmagan. Demak, qamoqda qolayotgan advokatlar ishi O'zbekistonning bugungi imidjiga zarar keltirishi fazasiga kelib qoldi. Agar prezident ma'muriyati bu ish bilan qat'iy shug'ullanmasa, ertaga O'zbekiston yana qonunsizlik iskanjasidagi mamlakatlar reytingining yuqori o'rinlariga chiqib qoladi. Endi esa hukumat va jamoatchilikning e'tiborini advokatlarning asossiz hibsga olinish holatiga qaratish borasidagi urinishlarda men yolg'iz emasligimni qayd etmoqchiman. Kanalim orqali savollar bilan murojaat etganimdan keyin advokat Mayorov bir necha marta vaziyatga izoh bergan va Ichki ishlar vazirligi tomonidan qonun buzilish holatlari sodir etilayotganini qayd etgan. Mendan mustaqil ravishda advokat Mayorovning o'zi boshqa muqobil ommaviy axborot vositalari orqali mamlakat prezidentiga advokatlarni hibsga olinish haqida murojaat bilan chiqqan. Bu haqda Ozodlikda ham maqola chiqqan. Advokat Imomovaning onasi Yoqutxon ona prezidentga rasmiy murojaat bilan ham chiqqan. Barchinoy Imomova shikoyat yozib, advokati orqali buni tashqariga chiqargan. Barchinoy Imomovaning advokatlari tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha komissiyasiga murojaat ham yozilgan. Advokatlarning kollegiyasi raisiga vaziyatga huquqiy baho berishni va advokatlar hamjamiyatiga hisobot taqdim etishni so'ralgan jamoaviy murojaat ham mavjud.
Advokatlar kollegiyasi raisi Ernazarovning bosh prokurorga advokatlar noqonuniy hibsga olinish holatiga e'tibor qaratish va ushbu holat yuzasidan xizmat tekshiruvi o'tkazish so'ralgan rasmiy murojaat ham mavjud. Afsuski, advokatlarning qamalish haqida shuncha ovozlar chiqqani bilan hozirgacha hokimiyat tomonidan biron bir rasmiy munosabat bildirilgani yo'q. Xizmat tekshiruvi ham o'tkazilgani yo'q. Yuqorida qayd etilgan murojaatlarning birortasi bo'yicha asosli javob olingani yo'q. Ommaviy axborot vositalaridagi chiqishlarga hokimiyat organlarining munosabati har doimgidek nolga teng. Mutaxassislarning qayd etishlaricha xalqaro tashkilotlarga, Birlashgan Millatlar tashkilotining inson huquqlari bo'yicha komissiyasi va boshqalar murojaatlar 6 oydan kam bo'lmagan muddatda ko'rib chiqilar ekan. Dalillarni o'rganish va ularni tekshirib ko'rish ancha uzoq muddatni talab etadi albatta. Ammo bizning mahalliy vakolatli organlarimiz hokimiyat organlariga kelib tushayotgan murojaatlarga tezkor munosabat bildirishlari, qisqa muddatlarda xizmat tekshiruvlari o'tkazishlari va holatga obyektiv baho berishlari uchun nima xalaqit bermoqda? Axir bu holat alohida diqqat bilan munosabatda bo'lishni va o'rganishni talab etadigan vaziyat-ku. Balki reyderlarning yuqori lavozimli homiylari bunga to'sqinlik qilishayotgandir. Savol bir tomondan ochiq qolayotgan bo'lsa, ikkinchi tomondan hammasi shu qadar ochiq oydinki, ba'zida javoblarni savollarning o'zidan topish ham mumkin bo'lmoqda. Balki prezident administratsiyasi va boshqa vakolatli organlarning respublika iqtisodiga xavf soluvchi omillar yaratayotgan reyderlik kabi illatlar haqidagi signallarni o'rganib chiqish uchun harakatga kelish vaqti yetgandi. Reyderlik holatlariga ko'z yumish davlat rahbarining respublika huquq tartibot organlarida korrupsiya holatlariga barham berish borasida olib borayotgan siyosatiga mutlaqo zid keladi. Yaqinda huquq tartibot idoralarining hech qanday aybi bo'lmagan fuqarolarning huquq va erkinliklarini poymol etgan holda buyurtmali jinoyat ishlarini ochishda ishtirok etib kelayotgan nopok xodimlarga aytadigan gapimiz quyidagicha. O'zbekiston Respublikasining yaqin o'tmishiga boqing va huquq tartibot idoralarining reyderlar yo'rug'iga yurib hech qanday aybi bo'lmagan fuqarolarni huquq va erkinliklarini poymol etgan holda buyurtmali jinoyat ishlarini ochishda va tadbirkorlarning mulklarini tortib olishda ishtirok etgan xodimlarni bugun qayerda ekaniga e'tibor qarating. Qing'ir ishning qiyig'i 40 yilda bo'lsa ham chiqadi.